Ilohiy qonunlar. Gunohlar borasida Allohning sunnati. Bugungi hayotimizda amal bor, lekin hisob-kitob yo'q. Ammo yaqinda shunday hayotga boramizki, u yerda hisob-kitob bo'ladi, lekin amal bo'lmaydi. Bu dunyoda qilingan hech bir amal mukofot yoki jazosiz qolmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda A'udhu billahi minash shaytonir rojim. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Kim zarra miqdoricha yaxshilik qilsa, qiyomatda uni ko'radi. Va kim zarra miqdoricha yomonlik qilsa, qiyomat kunida uni ko'radi. Zalzala surasi 7-8 oyatlar deb marhamat qilgan. Gunoh qiluvchilar, ma'siyatni o'ziga odat qilganlarga nisbatan Allohning sunnati, ya'ni odati qanday bo'ladi? Qur'oni Karimda gunoh so'zi 3 xil ko'rinishda ifodalanadi: zanb, sayyi'a va ma'siyat. Arablarda oqibati qoralanadigan har qanday ishga zanb deyiladi. Har qanday yomon ishga sayyi'a deyishadi. Allohning toatidan chiqish va amriga bo'ysunmaslikni esa ma'siyat deydilar. Allohning gunoh qiluvchilarga nisbatan 5 ta ilohiy sunnati, odati bo'lib, ularni quyida keltirib o'tamiz. Birinchi ilohiy qonun. Kim yomonlik qilsa, o'sha ila jazolanadi. Allohning bu qonuni odamlarni qo'rqituvchi eng shiddatli qonundir. Alloh taolo Niso surasining 123-oyatida bunday marhamat qiladi. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. Kim yomonlik qilsa, uning jazosini tortadir va o'ziga Allohdan boshqa do'st ham, yordamchi ham topa olmas. Ushbu oyatning tafsirida ulamolar bunday deydilar. Bu oyat o'z ichiga taqvodoru fojir, mo'minu kofir, vali va Allohning dushmani kabi barcha turdagi insonlarni qamrab oladi. Ya'ni gunoh qiluvchi kim bo'lishidan qat'iy nazar, gunohiga yarasha jazosini albatta oladi. Xoh mo'min bo'lsin, xoh kofir bo'lsin, buning farqi yo'q. Gunoh qiluvchi jazosiz qolmaydi. Lekin falonchi shuncha gunoh qilsa ham jazolanmayapti-ku. Yoki falon gunohlarni qildim, ammo biror dard yo musibatga chalinmadim degan xom xayollarga borishga shoshilmang. Chunki jazo deganda faqatgina bir musibatga uchrash yoki boshqa bir falokat kelishini tushunmaslik kerak. Qilingan gunohga Alloh tomonidan beriladigan uqubat turlicha bo'ladi. Birinchi, xayrli amallardan mahrum bo'lish. Ikkinchi, qalb fasodga uchrashi. Uchinchi, fikr va dunyoqarash salbiy tomonga og'ib borishi. To'rtinchi, vaqtini behuda zoya qilish. Beshinchi, insonlarning nafratiga uchrash. Oltinchi, duo ijobatidan mahrum bo'lish. Yettinchi, botil narsalarga qalbda muhabbat paydo bo'lishi. Sakkizinchi, badgumon bo'lib qolish. Ya'ni odamlardan faqat yomon gumon qilish.
49. Oilada doimo janjal bo'lishi, barakaning ko'tarilishi. 10. Bosh g'am qayg'udan chiqmay qolishi. 11. Ayolining eriga quloq solmasligi va hokazo. Shuning uchun Hasan Basri rahmatullohi alayh vallohi inni la a'lamu dhanbi fi khuluqi zawjati va fi khuluqi dabbati. Ya'ni Allohga qasamki, gunohga qo'l urganimni ayolimning xulqi o'zgarganidan va ulovim menga bo'ysunmasligidan bilib olaman degan. Ya'ni biror sababsiz ayolim menga itoatsizlik qiladi, ulovim esa men aytgan tomonga yurmay qo'yadi. Uqubat va jazolarning eng og'iri Allohning bandadan uzoqlashishidir. Rivoyatlarda keltirilishicha, bir kishi gunoh qilganda boshiga balo kulfat kelmasa, ya Robbi kam a'sika va la tu'aqibni. Ya'ni Robbim, qancha gunoh qilaman, sen meni jazolamaysan der ekan. Bir kuni yana gunoh qilib boshiga musibat kelmagach, odatiga ko'ra Robbim, qancha gunoh qilaman, sen meni jazolamaysan debdi. Shunda qulog'iga kam uaqibuka va la tash'ur alastu harramtuka lazzata munajati. Ya'ni seni juda ko'p jazolayapman, lekin buni sezmayapsan. Ibodat, duo lazzatidan seni mahrum qilmadimmi degan ovoz chalingan ekan. Duongiz ijobat bo'lmayaptimi? Darhol o'zingizni taftish qiling. Ibodat paytida lazzatlanmayapsizmi? O'zingizni taftish qiling. Behuda narsalar bilan ovora bo'lyapsizmi? Zudlik bilan gunohdan to'xtang va qilgan gunohlaringizga tavba qiling. Demak, gunohkorga nisbatan Allohning birinchi qonuni bu gunoh qiluvchi jazosiz qolmas ekan. Ikkinchi ilohiy qonun. Jazo qilingan gunoh miqdoricha. Alloh taolo G'ofir surasining 40-oyatida bunday marhamat qiladi. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها. Kimki biror yomonlik qilsa, unga o'sha yomonligi barobaridagina jazo berilur. Alloh hech qachon qilingan gunohga ortiqcha jazo bermaydi. ولا يظلم ربك أحدا. Robbing hargiz birovga zulm qilmas. Kahf surasi 49-oyat. Biror xayrli amal qilib taqvodor bo'lganingizda Alloh hargiz sizni halokatga duchor qilmaydi. Hud surasining 117-oyatida bunday marhamat qiladi. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Robbing ahli isloh qiluvchi bo'lgan shahar qishloqlarni zulm ila halok qilishi aslo mumkin emas. Hayotiy voqea. Bu hodisa tijoratchi bilan sodir bo'lgan. 2 qavatli do'konning 2-qavatini o'ziga ishxona qilib, hisob-kitob ishlarini o'sha yerda olib borardi. Bir kuni do'kon oldida 2 kishi o'zaro janjallashib qoldi. Haligi tijoratchi 2-qavatda hujjat ishlari bilan band edi. Tashqaridagi shovqindan bezovtalanib, derazadan boshini chiqargan edi. 2 yosh yigit urushayotganini ko'rdi. Ulardan biri toshni qo'liga olib, sherigini urmoqchi bo'lib otgan edi. Haligi tosh 2-qavatdan boshini chiqarib turgan tijoratchiga kelib tegdi. O'sha zahoti tijoratchi hushidan ketib, 2-qavatdan yerga tushdi.
uni zudlik bilan shifoxonaga olib borishdi. Tijoratdagi sherigi ko'zida yosh bilan bir olimning oldiga borib, do'stim hech qanday gunohsiz bir hodisa qurboni bo'ldi deb bo'lgan voqeani aytib berdi va norozi ohangda, qani Allohning adolati, begunoh odamni ham shuncha qiynaydimi dedi. Olim unga, o'g'lim, Allohga nisbatan zulm sifatini ishlatmang. Siz hodisaning bir holatini ko'rdingiz. Siz bilmagan ikkinchi holati ham bo'lishi kerak. Alloh aslo bandasiga zulm qilmaydi deb unga nasihat qildi. Oradan bir necha kun o'tib, olimning oldiga bir kishi kelib, taqsir, bir qo'shnimiz bor. Tijorat bilan shug'ullanadi. Yaqinda do'konning 2-qavatidan behush holda yiqilib, butun umrga nogiron bo'lib qoldi. Aslida bu mudhish voqeadan oldin akasining 2 yetim bolasi balog'atga yetib, otalari qoldirgan pulni undan so'raganda, u jiyanlariga arzimagan pul bergan. Ular, "Amakijon, dadamiz ulg'aysa bolalarimga berasan degan pulni bering" desa ham, ularning iltimosiga parvo qilmay, "Bilganlaringni qil" degan. Natijada Alloh uni jazoladi dedi. Demak, gunohkorlarga nisbatan Allohning ikkinchi joriy qilgan qonuni bu bandasiga zulm qilmasdan qilgan gunohiga yarasha jazolash ekan. 3-ilohiy qonun kulfatlar gunohlar tufaylidir. Alloh taolo bunday marhamat qiladi. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Sizlarga ne musibat yetsa, bas o'z qo'llaringiz qilgan narsa gunoh sabablidir. Yana u ko'p gunohlarni afu etib turur. Aks holda musibat bundan ham ko'p bo'lur edi. Shura surasi 30-oyat. Rivoyatlarda keladi. Bir johil odam solih insonning oldiga kelib, kamsitib, rosa haqoratladi. Shunda haligi solih johilga qarab, "Biroz kutib tur, bir ro'ga uyga kirib chiqaman" dedi va uyga kirib 2 rakat tavba namozini o'qidi. Sajda qilgan holida Allohga yig'lab mag'firat etishini so'radi. So'ng tashqariga chiqib haligi johilga "Nima uchun kelgan edingiz?" dedi. "Uyga kirib nima qilding?" dedi jahl bilan johil. Solih inson "Tubtu ilallohi minaz-zambi allazi sallataka bihi alayya." Seni menga shunday muomala qilishingga sabab bo'lgan gunohimdan Allohga tavba qilib chiqdim deb javob berdi. Noo'rin so'kkanidan pushaymon bo'lib, johil odam "Meni kechiring, sizni behudaga yomon so'zlar bilan haqoratladim" dedi. Chindan ham bilgan gunohlarimizdan ko'ra bilmagan gunohlarimiz ko'p. Chunki inson odatda o'zini tez kechiradi, ya'ni qilgan gunohini unutadi va o'sha gunohiga tavba qilmaydi. Har qanday noxushliklar mana shu tavba qilinmagan gunohlar tufaylidir. Falonchi yomon bo'lgani uchun boshiga mana shunday musibat tushibdi deb odamlarning ustidan hukm chiqarmang. Gunohlardan tiyilib, taqvoda mustahkam bo'lgan bandalarga yetgan musibatlar aslida Allohning fazli va rahmatidir. Noto'g'ri xulosa chiqarib, Alloh jazoingni beribdi demaslik lozim. Xulosa qilib aytganda, boshimizga yetgan balo, musibatlar qilgan gunohlarimiz sababli ekan. 4-ilohiy sunnat: gunohga tavba qilinmasa, inson halokatga yuz tutadi.
Bu haqda Ankabut surasining 40-oyatida bunday deyiladi. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Biz ularning har birini o'z gunohi bilan tutdik. Bas ularning orasida biz ustiga tosh yog'dirganlar ham, ular orasida dahshatli qichqiriq tutganlar ham, ular orasida biz yerga yuttirganlar va ular orasida biz suvga cho'ktirgan kimsalar ham bordir. Alloh ularga zulm qiluvchi bo'lmadi, lekin ular o'zlariga zulm qiluvchi bo'ldilar. Ustiga tosh yog'dirilib halok bo'lgan qavm Lut alayhissalomning qavmi. Dahshatli qichqiriq tutgan qavm Madyan va Samud qavmi. Yer yutgan kimsa Qorun. Suvga g'arq bo'lganlar Nuh alayhissalom qavmi. Xoh sharq, xoh g'arb bo'lsin. Xoh dunyodagi eng boy davlat bo'lsin. Xoh yer yuzidagi eng kuchli va qudratli davlat bo'lsin. Agar gunohda bardavom bo'lsa, halokatga yuz tutishi aniq. Bir oilada uning a'zolari, ya'ni eri, xotini gunoh qilishda bardavom bo'lsa, u oila tanazzulga yuz tutadi. Hozirgi kunda Yevropada ma'naviy inqiroz mavjud. Agar ish shu ko'rinishda davom etsa, 2050-yilga borib, Yevropadagi ko'plab davlatlarning asl aholisining bor yo'g'i 14% qoladi. Sababi Yevropada sodir etilayotgan odamning xayoliga ham kelmaydigan gunohlar. Gunohda bardavom bo'linganda Allohning azobi kelmayotgan bo'lsa, xotirjam bo'lmang. Ahvolingiz yanada qo'rqinchli. Tez kunda kutilmagan tarzda Allohning zarbasi keladi. Demak, tavba qilinmagan gunohlar insonni shak shubhasiz halokatga olib boradi. 5-ilohiy qonun: kim gunohni tark qilsa, Alloh uni kechiradi. Bu mo'minni xursand qiladigan, gunohkorga umid uyg'otadigan qonundir. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Alloh mahluqotni yaratib bo'lgach, o'zining huzuridagi arshning ustida bo'lgan kitobiga bunday deb yozib qo'ydi: Albatta rahmatim g'azabimdan ustundir. Imom Buxoriy rivoyati. Aslida qilingan gunohlar uchun allaqachon yer yutgan yoki bir balo boshimizga kelib qiyin ahvolga tushgan bo'lishimiz kerak edi. Lekin mo'min bandalarini yaxshi ko'radigan Alloh bandam tavba qilsin deb muhlat beradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam: At-taibu minaz-zambi kaman la zanba lahu, ya'ni gunohidan tavba qiluvchi inson gunohi yo'q odamdek bo'ladi deganlar. Alloh tavba eshiklarini qiyomatning eng katta alomati bo'lgan quyoshning g'arbdan chiqadigan kunga qadar ochib qo'ygan. Alloh taolo Toha surasining 82-oyatida bunday marhamat qiladi: Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila solihan thumma ihtada. Tavba qiluvchilar uchun
men o'ta mag'firatli va kechiruvchi zotman. Oyatdagi G'affor so'zi tavba qilishni kutib turuvchi va tavba qilinishi bilan darrov kechiruvchi ma'nosini anglatadi. Tavba qilib Allohga hamisha istig'for aytuvchi bandalarni Alloh taolo aslo azoblamaydi. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Ular istig'for aytishda bardavom ekanlar, Alloh ularni azoblamas. Anfal surasi 33-oyat. Tavba qabul bo'lganini bilish uchun holingizga qarang. Agar qilgan gunoh ishlaringizga boshqa qaytmasangiz, ularni eslaganingizda pushaymon bo'lsangiz, demak tavbangiz haqiqiy bo'lgan. Haqiqiy tavbaning mukofoti nima? Bu savolga Qur'on oyati bilan javob beramiz. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Illa kimki tavba qilsa va iymon keltirib yaxshi amal qilsa, bas Alloh ana o'shalarning yomonlik gunohlarini yaxshilik savoblarga aylantirib qo'yar. Furqon surasi 70-oyat. Bir so'z bilan aytganda, qilingan gunoh ishga zudlik bilan tavba qilish shart. Hali qilarman, mana bu ishimni bitirib olsam keyin namozni boshlayman, uyimni qurib olay, pensiyaga chiqqan kunimdan demasdan darhol Allohga yuzlanib gunohimizga tavba qilaylik. Aks holda unutmang, gunoh ish jazosiz qolmas. Audio kitob Ilohiy qonunlar. Muallif Odilxon qori Yunusxon o'g'li. Mas'ul muharrir Davron Nurmuhammad. Matnni Abdulqayyum Ismoil o'qidi. Audioni Subhan Muslim tayyorladi. Davomi bor.